Astag'firulloh va atubu ilayh yoki astag'firullohni o'zi. Aytdik, 40 ming marotaba kim astag'firullohni aytsa, xohlagan butun g'ami yechiladi. Farzandsizmi, farzandli bo'ladi. Ish yurishmayaptimi, ish yurishadi. Muammoga kirib qolganmi, muammosi yechiladi. Qamoqdami, Alloh taolo yengillik beradi. Nima muammosi bo'lsa, adadini astag'firulloh va atubu ilayh. Qiyinmi? Oson. Astag'firulloh, istig'forni 40 ming adadga yetkazing bugun. Alloh taolo 40 ming adadgacha yoki o'sha adadga bormasdan Alloh taolo yechadi. Bir birodarimiz aytyapti, hayotimizda bo'lgan. Taqriban bir odam 200 million qarz bo'lgan ekan bu yigitdan. Aytadi u kishi, taqriban bir yildan beri sudga ham beraman, boraman, iltimos ham qilaman, urushaman ham, so'kaman ham. Umuman foyda bermaydi.